Assalomu alaykum, Master Perila obunachilar. Sizlar bilan Abdurauf, sizlar Master Perila 04 kanalini kuzatib bormoqdasizlar. Akalar, ukalar, hammalaringizga kattadan katta rahmat avvalambor. Va nihoyat 1000 taga erishdik. Endi Xudo xohlasa, sizlarning kuchlaringiz bilan 10 mingga ham erishamiz. Bugungi videomiz nimadan iborat? Bundan bir hafta bo'ldi, уже video qo'yganim yo'q kanalga. Bir hafta oldin bir joyga навес qo'yib kelgan edik. Навес ni stolbigini tagiga biz dizayn shartsiz Xabajon Beshkentdan topolmadik. Bizga kerakli materialni Dushanbedan zakaz qilganmiz. Ertaga, ertadan keyin va nihoyat keladi. Undan keyin установка qilib, hammasini четкий съёмка qilganimizdan keyin, 00 qilib заказчик ka topshirganimizdan keyin навес ni videosi, полный video обзор chiqadi. Material qanday bo'ldi, narxlari qanday, hammasi полный bo'lib chiqadi. Videoni kutib qo'yingizlar. Mana o'zi bitta качеля ni tayyor qildik. Hozir endi доставка qilamiz. Mana shunday dizaynlarda kimgaki mana shunday dizaynlarda качеля kerak bo'lsa, shu ekrandagi nomerga murojaat qilasiz, telefon qilasiz. Telefonga mabodo javob bera olmay qolsa, ishda bo'lamiz kunduz kuni, kechki vaqt основной javob berishga vaqt bo'ladi. WhatsAppda purra ma'lumot qolasiz, qoldirasiz. Доставка ni qayerga qilish kerak, nima kerak, размер nechiga necha, любой dizaynda, avvalo xudo sizga nimaiki kerak bo'lsa temirdan, не только качеля, любой narsa shu temirdan kerakli narsani YouTube'da ko'rganmisiz, skrinshot qilasiz yo videoni ссылка sini WhatsAppga tashlaysiz. Mana shu narsa menga kerak. Men sizga narxi va qachon tayyor bo'lishini aytaman. Agar narxi sizga qachon tayyor bo'lishi ma'qul bo'lsa, zakaz berasiz, zakazni qabul qilamiz va xuddi shu videodagidek, videodagidan-da balkim dizaynni sifatliroq va baquvvat qilib chiqarib berishga harakat qilamiz. Nima deb qolamiz? Mana shu kanalni kuzatishda davom etgan akalar, ukalar, mana shunday qiziqarli qiziqarli dizaynda qiziqarli qiziqarli videolar hol oldinda turibdi. O'zimiz kutmagan zakazlar bo'lyapti. Hammalaringizga kattadan katta rahmat mana shu kanalni qo'llab quvvatlab turganlaringiz uchun. Xudo xohlasa, kuch birlikda 10 mingga ham yetamiz. Mana полный video обзор imiz, tomosha qilishlaringiz mumkin. Mana shunday dizaynda качеля kimga kerak bo'lsa, hozir mana shu заказчик ni dizayn rasmini, internetga rasmini qo'yib o'taman. Mana shu dizaynda zakaz bo'lganda, mana shu dizaynda tayyorladik. Bunisi ham xuddi shunday, hozir buni ham dizayn rasmini qo'yaman, mana shu ekranga ko'ryapsizlar. Mana shu ham xuddi shu dizaynda rasmdagidek bo'lib chiqadi. Sizlarga nimaiki kerak bo'lsa, mana shunday rasmini skrinshot qilib tashlaysiz yoki suratini tashlaysiz, yo ссылка sini WhatsAppga tashlaysiz. Siz xohlagan dizayningizni biz tayyorlab berishga harakat qilamiz. Biz xohlagan dizayn emas, siz xohlagan dizaynni tayyorlab beramiz. Качеля olgan edik 3 ta, mana shu крыша sini endi boshlaymiz, Xudo xohlasa. Hammalaringizga kattadan katta rahmat. Va nihoyat kutilgan kunlar keldi, orzu qilgan kunlar keldi. 1000 taga erishdik. Xudo xohlasa, mana shunday shu kanalni qo'llab quvvatlab tursalaringiz, 10 mingtaga ham yetamiz inshaalloh. Hammalaringizga kattadan katta rahmat mana shu kanalni kuzatib borayotganlaringiz uchun. Nima deb qolamiz? Bugungi videomiz bir hafta bo'ldi, video qo'yganimiz yo'q. Bir joyda bir навес qilgan edik. Tagiga Dushanbedan gul dizayn zakaz qilgan edik. Holi kelmadi u. 3-4 kunda Xudo xohlasa keyingi video roligimizda shu навес ni qo'yamiz. Полный video обзор i bo'ladi. Qanday bo'ldi, qancha bo'ldi, narx qancha, hammasini batafsil videoda tushuntiramiz. Turish неудобно bo'lyapti, amortizator bunda sal пружина o'ynaydi. Bunda turish неудобно bo'lyapti. O'zim 87 kiloman, men 87 kiloni ko'tarib turibdim спокойно. Ishimizga garantiya, ishimiz birinchi sort deyarli materialdan bo'ladi. Profillarimiz, ba'zi bir profillarimiz Tojikiston emas, иранский, baquvvat bo'ladi. 1.8 dan baland profil ishlatiladi. Mana shu детский lar bemalol 87 kiloni ko'taryapti. 50 kiloga bemalol garantiya beramiz. Mana shunday bitta качать qilib qo'yasiz, to'xtamaydi, osonlikcha to'xtamaydi. Mana shunday uchib yotadi. Mana shunday dizaynlarda bu taraf tomon yopiladi. Mana shunday dizaynlarda kimgaki качеля kerak bo'lsa, Mana shu ekrandagi nomerga murojaat qilasiz. Mabodo telefonga javob bera olmay qolsak, значит, ishda bo'lamiz. Ishda bo'lishimiz mumkin. WhatsAppga purra ma'lumot qoldirasiz. WhatsAppda purra ma'lumot beramiz. Mana детский качеля, mana shunday dizaynlarda kimga kerak bo'lsa, avvalo xudo, абсолютно dizaynda mana shuncha qizig'i yo'q. Sizga nimaiki dizayn kerak, YouTube'da ko'rasiz, Instagramdami, любой saytda ko'rdingizmi, shu dizaynni bitta skrinshot qilasiz yoki ссылка sini WhatsAppga tashlaysiz. Men shu dizaynni sizga tayyorlab beraman. Mana va nihoyat katta качеля miz ham bitta. Ustulari birinchi sort polikarbonat, birinchi sort bu. Bir kvadrati 200 somon buni. Mana shu крыша ni bir kvadrati 200 so'm. Polikarbonat birinchi sort. Mana taxta bo'ldi, шлифовка bo'ldi, lak bo'ldi, двойной lak bo'ldi. Hozir ikkinchi слой lakni urganmiz, hozir o'tira olmaymiz. Buni уже доставка qilamiz. Nima deb qolamiz? Mana shunday dizaynlarda kimgaki качеля kerak bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerga murojaat qilasiz. Не только качеля, temirdan nimaiki kerak bo'lsa, Master Periola sizlar xizmatlaringizda. Hammaga sog'lik, omonlik, tinchlik, hammalaringizga kattadan katta rahmat. Mana shu kanalni qo'llab-quvvatlaganlaringiz uchun. Keyingi roliklarimizda ko'rishguncha.